Shuni chap oyog'imga to'g'rilab bitta tepdim, gol. Voy mana, nihoyat e'lon qilindi o'rtoqlar. 6-iyun kuni Qurbon hayiti ekan. Zo'r bo'libdi-ku. Voy. Ha? Men hayitli olmadim, qali. Sanchi? Yo'q, men ham olmadim. Men zo'r joyi mo'ljal qilib qo'yganman. Qanaqa joy? Olmax, ketdi. Hayitli olib berasan shuni? Ha, Bizaga. yo'q, o'zing olasan. Shahriyor, Zohid, eshitlaring. Olmax kiyim do'koni o'zi chegirma qilmaydi, lekin Qurbon hayiti munosabati bilan 10% dan 50% gacha hadya ulashmoqchi. Qarsali? Eshitdik. 200 mingdan sotilgan futbolkalar 50% da, 100 ming so'mdan ekan. Voy, menga qara. Voy, mana Leon shimda ham 50% mi shunday? Ha? Zo'ru, yozga qaragan. O'zingga boshqasini olarsan. Voy. Badriddin, O'rtoqlar, shu ko'rib turgan ko'ylaginglarning hammasi 200 minglik bo'limda turardi. Endi Qurbon hayiti munosabati bilan 150 minglik bo'limga o'tkazildi. Olmax erkaklar kiyim do'konidan endi barcha mahsulotlarni 10% dan 50% gacha sotib olsangiz bo'ladi. menga qara. U amal qilish muddati nechinchigacha? Joyali savol bo'ldi. 1-iyundan 10-iyungacha amal qiladi. Hadya olding? Oldim. Uydagilarga hadya olding? Bo'ldi. Sizchi o'rtoqlar, ulgurish kerak.